Asos qilib olingan she'riy misralar esa ayollarning ilmli bo'lishlarini targ'ib qilish maqsadidagina bitilgan. Ammo davr va allomatlari tomonidan o'zingdan chiqqan shaxs uchun targ'ib qilayotir qabildagi so'zlar keng omma qalbida Hamzaga nisbatan g'arazni yo'qotib qo'ydi. Hamza Akimzodaning fojiali o'limi haqida ham bir qadar ola-kula gaplar quloqimizga chalinadi. Go'yoki Hamza xalq minbarida keldi ochilur chog'ing shirin aytayotganda, olomon uni dahriy va mal'un sifatida ko'rib, toshboronda xaloq qilgan emish. Nabijon Boqiy buning barchasi yolg'on ekanini bot-bot ta'kidlar ekan, arxivdan olgan ma'lumotlari vositasida haqiqatni keng jamoatchilikka taqdim etdi.